yaxshi mustaqil hayotga qadam qo'yayotganlar bilan tabriklab, yangi joylarda ish boshlashlariga xolisa duo qilamiz. Salohiddin, sizga bitta savol. Mana kelganingizga qancha bo'ldi? 2 yildan oshdi. 2 yildan oshdi. Olgan ilmingizga, ketkizgan vaqtingizga, mashaqqatlarga, achchiq shirin gaplarga, o'tgan jarayonlarga, shunchalik bizani, ilmimizni mahkam ushlab harakat qildingiz. Bizdan rozimisiz? Albatta, mendan roziman. Biz ham rozimiz. Men ham roziman. Bergan ilmimga roziman. Endi faqat asosiy vazifa kasbni yaxshi mahkam ushlab, yaxshi maydonda o'zingizni ko'rsatib, yuqori natijalarga erishib, kasbimizni halol, pok darajasida o'zingizni ko'rsatishingizni tilakdosh bo'lib qolaman. Tilab qolaman. O'ylaymanki, yaxshi natijalarga bir-birimizga yelkadosh, izdosh kasbdosh bo'lamiz. Duo qilamiz, ilohim, tinchlik xotirjam bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, ishimiz rivojini bersin. Osmonimiz musaffo bo'lsin, kasbimizda doim halol poklik o'zi madadkor bo'lsin, halol poklik bizga doim hamroh bo'lsin. O'ylagan ishlarimizni, ezgu niyatlarimizni o'zi amalga oshirsin. Panohida asrab, o'zi yarlaqasin. Shu kasbni ulug' ustoz bo'lish, buyuk ustoz bo'lish, ustozlarga munosib shogird bo'lish sizga nasib ro'zi aylasin. Yelkadosh bo'lib katta maydonlarda ustoz shogird bo'lib yaxshi natijalarga erishish birgalikda hammamizga nasib ro'zi aylasin. Shu qatorda sizlarga ham buyuk usta bo'lib ustozlarga yaxshi shogird bo'lishga, munosib usta bo'lishga hammangizlarga tilab qolaman. O'ylaymanki, hammasini amalga oshiramiz birgalikda. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بيوك استغفر الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. حاضرنا. تمام. بيوك أكيد بوش الشيرين. تمام. عمر. أنا كأوز جاكم بار. إكيل بوجام موسى. كوب تشيلي بلاد. يا أخش ناس جدّين مزالين ديك أوز بلادي. إكيل معنا تشيل جدّين أوز ذي خلدة. يعني كده كده أنا أرتورا ناس أنا كي إيجي بودم. Yana ham o'rgangim kelyapti. Inshaalloh nasibsa yana o'rganaman. Ustozimdan hali xalqaro chempionatlarga chiqib, birinchi o'rinlarni olib kelib, inshaalloh ustozim bilan yelkadosh bo'lib, birgalikda faqat shu ustozim sababli bo'lib, birlashib chempionat mira, ya'ni xalqaro musobaqa, o'yinsiy musobaqa, o'yinsiy chempionatlarda, dunyo musobaqalarida ham birinchi o'rinni olishni nasib qilsin. Shu shogirdlarga bitta tavsiyam, ustoz tanlashda hech qachon adashmanglar. Yaxshi ustoz haqiqatan ich-ichidan bera olgani uchun shogirdlari baland darajalarga erishadi. Bunga sababchi bo'lgan shu ustozim bo'ladilar. Ulardan Alloh rozi bo'lsin, onalardan Alloh rozi bo'lsin, ishlariga yana rivoj bersin. Bu shogirdlarimizdan inshaalloh bizdan ham yuqori natijalarga erishishni nasib qilsin. Ustoz, kattakon rahmat. Bergan mehnatingiz uchun nafaqat sartaroshlikni, hayotiy mijozlar bilan muomala hamma tomonlarni bergan ilmlardan Alloh rozi bo'lsin. Kasblarga yana bundan ham baraka bersin. Bizdagi, bizdan ham zo'r, yana ham yaxshi shogirdlar chiqarish nasib qilsin. Akademiya Abduvaliga kattakon rahmat. Bizning ilmimiz bilan hammani hurmat qilishga, hammani xursand qilishga chin dildan harakat qilamiz. Sog'lik, salomatlik.